Hurmatli kuzatuvchilar, mana Fazaris bozor 38 do'kondamiz. Mana nomerlarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni уголок devonni baholarini aytib o'tamiz. 3,2lik ajoyib qizil уголок devon. O'tiradani пружин sifatli 3 million 400 so'mdan. Yana birisini ko'rsatamiz yine. Mebelchiman. Kanalim bor o'zimning. Yana Pichoqchi ikki odam ketadi. Imbal 3,2lik уголок divan. Buni ham tovarlari mo'shi. Ustlari ikki dona kursisi ichida sifatli. Bu ham 3 million 400 so'm. 3 million 500 so'mdan, 3 million 600 so'mdan sotib turardik. Endi скидка ga tushirdik. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Endi bu yerda yana bor. Уголок larimiz ko'p. Ba'zi do'kon kichkina bo'lgana bu yerdan butun ana endi karishni ham 3,2lik bam 3 million 400 so'm. Her xilisidan bor. Ya bu kuxня mebel 3,5 metr. 3 etajlarda taxlanib turibdi. Rossiyskiy stoldan qo'yilib turibdi 4 santilik. 4 santi. Balandida emin ko'tarib turadigan verjlari bor yani. Akrildan tayyorlanib turibdi. Bunun bahası 9 milyon 800 so'm. 9 milyon 600 so'm aytib beramiz. 3 etajli bo'lgani uchun ham rossiyskiy stol qo'yilib turibdi, odam ko'tarib turadigan verjlari qo'yilib turibdi. Inabisi bam 3,5 metr. Kompyuterda bosib ishlanib turibdi. Minchkasiz yetilib qolmaydi. Bu yeri Ariston beklab turadigan yeri. Pastına gaz balon qo'yiladi. Shuni planlashtirib ochib qo'yibmiz. Kulaplar hammasi o'zi tortib ketadi ha. Ya светлый kuxnyamiz 7 million so'm. Nechik mebel kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol zakaz beraverasizlar. Kuxня mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan tayyorlab beramiz. Hozir arg'i 34-do'konimizni ham ko'rsatamiz. Bu 38-do'kon. Ana. Pichoqchi, pichoqchi. Bu ham 3,2lik уголок divan, tog'lari mo'shi. Buni ham mening o'zim rangini ishlab turibmiz ini. Bir xil tovar. Orqalarini ko'rsatadigan bo'lsak, o'zining tovaridan urilib turibdi. Buni bahosi 3 million 800 so'm. Arg'larning orqasidan arzonroq tovar topilgan. Yine bu golokga ko'rsatadigan bo'lsak, bu ham 3,2lik уголок divan, ichkarida bir bo'lagi bor. Bu ham 3 million 800 so'm. Ya kuxня mebel aytadigan bo'lsak, bu 3 million so'm. Buni turmani aytadigan bo'lsak, 1,5 million so'm. 1 million 400 so'mga beraman. Ya bu yakka o'zini 2 metrlik divan kerak mana. Ana shundisidan kerak deganlar shuni kelishib beraman, 1 million 900 so'm. Ham endi bu qo'yadigan yer ham boshqona ajoyib. Shkafga keladigan bo'lsak, shkafning eni 2,5 metr. O'rtasi nima bo'ladi? Kolcha bo'ladi. Pastida tortmasi bo'ladi. Quloqlari yaxshi o'zi tortib ketadi. Bu yoq tarafi kiymasada ham bo'ladi. Sefi bor. Bahosini aytadigan bo'lsak, 3 million so'm. Yana ko'rsatadigan bo'lsak. Endi bu golokni ko'rsatadigan bo'lsak, bir trekker divan bu. Buni razmeri sal kichikroq. Bittadan 3 300 000 so'm. Ya'ni oq qora ham yana ishlab qo'yibmiz кухонный mebel. Nishindan kerak desangizlar bor, tayyorlab beramiz yo'q bo'lsa, buni bahosi 7 million so'm. Yine bu kuxunini arzanına gerek, büdjetnisinden didanlara, yine büdjetnisinden ham bor. 1 800 000 so'm bittadan bahosi. 2 milliondan berib turardik. 1 800 000 so'm bittadan bahosi. 180lik mo'kasi bor. Olib borib o'rnatib berish shuning ichida. Xorazm bo'ylab Qoraqalpog'istonning 4 yil Beruniyacha dostavka etamiz. Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxorogacha dostavka etaveramiz. Dostavkasini ozgina pul qo'shib qoladi. Ya bu kuxunini bitta maza. 1 500 000 so'm. Akrildan. Bu yoq tarafdan bor kuxunni mebellar. Yine 2 metrlik kuxunni akrildan tayyorlanib turibdi. Tortmasi, mo'ykasi, hamma narsasi bor. Lattaskadan bu yerda vaji bor. Quloqlari yaxshi, o'zi tortib ketadi. Inox akrildan ishlanib turibdi. Pasti vanna akril. Bahosini aytadigan bo'lsak 2,5 million so'm. Turmalarga keladigan bo'lsak, yana turmaning har xilisidan bor. Qanchalik kerak desangizlar tayyorlab beraveramiz. Turmami, kuxunnimi, garderobmi taxlab beraveramiz. Yana bu kuxunni aytadigan bo'lsak, bu kuxunni 2 200 000 so'm. Bu 2 metr bu. Bu rossiyskilar bilan taxlanib turibdi bu. Ya. Yana bu yoqdagisi akrildan tayyorlanib turibdi. Bu 2,5 million so'm. Yana bu 180lik shkolan svet kuxunnimiz. Kompyuterda bosib ishlanib turibdi. Quloqlari yaxshi, mishkasi yine yetilib qolmaydi. 2 400 000 so'm. 2 300 000 beraman. Ya bu qora akril. Qora akrildan tayyorlanib turibdi. O'zingiz ko'rinasiz, oynadan, shishadan. Buni ham 2 300 000 beraman. Ya turmani buni ham kelishib beraman. 1 300 000 so'm. Yine bu vaj, turza qo'yadigan vajimiz.